Ana 14 fevralga kelgan tortingni yeyaveraymi? Gullari chirib ketgan, lekin hali turibdi. Короче, rahmat senga, dugonamni yigiti. 14 fevralga tort berganing uchun rahmat. Men hozir qornim och qolganda nima yerdim? Ko'p yasha, baxtli bo'linglar, qo'sha qaringlar. Pullaring ko'p bo'lsin. Mana shunday bayramlarda to'rt burch jo'natib turinglar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Rahmat kattakon. Iloyim ilovanda pullaring ko'payib ketgandan mana shunday tort jo'natayotganda oldiga bitta kola ham qo'shib jo'natinglar, xo'p? Kola ichib tort yeyish zo'rda. Omin, baxtli bo'linglar. Rahmat, dugonamni yigiti.